Alkanların digalogenli hosalaları izomeriyasını görüp çıkanız. Digalogen degende galogenler ikide kelişi. Zancırda ikide galogen kelişi nazarda tutuladı. Hop, C3H6 klor 2'den bizi görüp çıksa. Galogenini yazıp aldım. Asal zancırı yazıp aldım. Galogenini bitti uglerodki uladım. Her ikkelesini yem. Her ikkelesini yem bitti uglerodki uladım. Şimdi bu halatımız 1, 2, 3 nomlasi 1-1 dixlor bo'ldi. 1-1 dixlor propan. Endi keyingisida shu 1-1ni 2-2 ga ko'chirdik. O'shanda 2-2 dixlor propan bo'ldi. Keyingisi endi mana 3-3 ga ko'chirsa yana 1-1 bo'lib qoladi. Nomlash yaqin tarafdan raqam qo'yilganligi uchun. Shuning uchun uje bir bitta uglerodga ikkita galogen keladigan holat tugadi. Endi biz nima qilamiz? Ikkita har xiliga qo'yamiz. Yaqin tarafdan raqam qo'ydik. Nomi 1-2 dixlor propan bo'ldi. A keyingisi 1-3 dixlor propan bo'ldi. Dixlor propan bo'ldi. Hop, shu yerda endi bizning kitobda, ya'ni 10-sinf organika kitobida-yu, shuni aytib ketaylik. Agar galogen bitta uglerodda joylashadigan bo'lsa, bunday holatni geminal di galogenli hosili deyiladi. Geminal, ya'ni bitta uglerodda ikkita galogen tutishi. Agar galogenlarimiz ikkita har xil uglerodda joylashadigan bo'lsa, buni vitsinal deyiladi. Vitsinal di galogenli hosila. Geminal va vitsinal, mana shu so'zlar bilan agar ishlatsam hayron bo'lib qolmanglar deb aytaman. Geminal deganda demak, bitta uglerodda ikkita galogen kelishi, vitsinal ikkita galogen ikkita har xil uglerodda kelishi. Mana bu shunaqa qiyin narsa emas. Xo'p. Endi mana buni o'zimiz qilib ko'raylik. C4H8. Xo'p, xlor bo'lsinmi? Xlor bo'lsin. Xlor 2. Yozib ko'rishga harakat qilinglar o'zingizlar. Demak, C4H8 xlordan, xlor 2dan bizda jami 9 izomer chiqdi. Sizlarda ham 9 ta bo'lsa to'g'ri bo'ladi. Tekshirib chiqamiz. Birinchisi 1-1 dixlor butan, ikkinchisi 2-2 dixlor butan, 3-1-2 dixlor butan, 4-1-3 dixlor butan, 5-inchisi 1-4 dixlor butan, 6-2-3 dixlor butan, 7-1-1 dixlor 2 metil. Yani ketma-ketlik doza birinchi 2 metil etilishi kerak. 2 metil 1-1 dixlor. Keyingisi 2 metil 1-2 dixlor. 3-uchinchisi 2 metil 1-3 dixlor propan. Va oxirgi mana yozib qo'ygan moddamiz bu izomer hisoblanmaydi, chunki xlorri holati 1 raqamlaydigan bo'lsa 1-2-3 bo'lsa, ya'ni 1-3 dixlor propan bilan bir xil bo'lib qoladi, bu izomer emas bo'lib qoladi. Keyingi darsda Keyingi darsda biz C3H5 xlor 3 dan boshlab 3 galogenli hosilalarni nomlashni ko'rib o'tamiz.